Assalomu alaykum. Studiyada Feruza Rahmon. Siz BBC O'zbek xizmatining Bu nima degan podkastini tinglayapsiz. Markaziy Osiyo endi beqarorlashadimi? Mintaqadagi vaziyat izdan chiqadimi? Rossiyaning Markaziy Osiyoni G'arb tahdidi bilan qanchalik tez-tez ogohlantirishga o'tgani so'nggi oylarda e'tiborga tushgan voqelikka aylandi. Rasmiy Kremlning mintaqaga qaratilgan bayonotlari Ukraina urush fonida kuchayib borayotgani bilan ham xos ahamiyat kasb etdi. Rossiya tomoni Amerika Qo'shma Shtatlari Markaziy Osiyodagi vaziyatni beqarorlashtirish niyatida deyishgacha bordi. Jumladan Rossiya mudofaa vaziri yaqinda Amerika buning uchun Afg'onistondagi noqonuniy qurolli guruhlar salohiyatidan foydalanmoqchi ekanini ham da'vo qildi. Endi uzoq yillik urushlardan tin olayotgan Afg'oniston mintaqaning aksariyat Markaziy Osiyo davlatlariga chegaradosh davlati bo'ladi. Mamlakat qariyb 2 yildirki Taliban harakatining qo'lida. Yana Islomiy amirlik sanaladi, muvaqqat hukumati esa hozirga qadar xalqaro hamjamiyat tomonidan tan olinmagan. Rossiya yaqinda Markaziy Osiyodagi harbiy bazalari va boshqa tezkor kuchlari jangovar tayyorgarligini kuchaytirishni ham ma'lum qildi. AQSh va NATO Markaziy Osiyodagi hozirligini tiklash harakatida ekanini aytib, buni o'zlari va hamkorlariga to'g'ridan-to'g'ri tahdid deb ko'rishlarini bayon qildi. Rossiya o'zining so'nggi bayonotlari bilan mintaqaga nima demoqchi va nima qilmoqchi? Avvalambor Rossiya rasmiylarining oliy toifali mulozimlarining bunday bayonot berishi bu yangilik emas. Rossiya Federatsiyasida Markaziy Osiyoga nisbatan juda ham kuchli shakllangan, juda ham mukammal shakllangan siyosiy texnologiyaning birinchi uslubi deyishimiz mumkin. Sababi o'tgan yillar davomida, bu keyingi 1 yil, 2 yilda emas, 5-10 yil davomida Rossiya Federatsiyasi Markaziy Osiyo ustidan o'zining geosiyosiy, geostrategik nazoratini kuchaytirish va mustahkamlash uchun har doim asosan 3-ta, 4-ta omildan foydalangan. Birinchi omil janubdan tahdid, aynan Taliban yoki Afg'onistondan tahdid. Hattoki Taliban bilan rasmiy Moskvaning munosabatlari ancha iliq bo'lganda ham to'g'ridan-to'g'ri munosabatlari, lekin Markaziy Osiyo kontekstida har doim Talibonni tahdid kuchi sifatida talqin qilgan. Bu qiziq holat, ya'ni bir tomondan Taliban bilan aytadiki, Taliban destruktiv kuch emas va u yerdan Amerika Qo'shma Shtatlari chiqib ketishi kerak deyilar edi oldinlari 2020-21 yilga qadar. Va lekin Markaziy Osiyoga kelganda biz Markaziy Osiyoning xavfsizligini faqatgina hamkorlikda ta'minlashimiz mumkin, chunki baribir Afg'onistonga va u yerdagi vaziyatga ishonib bo'lmaydi. U yerdagi jangari guruhlar deb ba'zan to'g'ridan-to'g'ri Talibonga ishora qilar edi, ba'zan boshqa guruhlarga ishora qilar edi. Ya'ni bu Rossiya retorikasida doimiy ishtirok etadigan, chuqur shakllangan bir omil. Bu birinchisi. Ikkinchisi, Ukraina urushi boshlanganidan keyin Rossiya Markaziy Osiyoda anchagina zaiflashdi. Umuman postsovet hududida Rossiya o'zi uchun qo'shimcha bir imkoniyatlar, qo'shimcha dastaklar izlayapti. Ya'ni Rossiya yagona mintaqaki postsovet hududidagi Markaziy Osiyoki Rossiya bilan aloqalar u yoki bu ko'rinishda yoki neytral yoki ijobiy saqlanib qolyapti. Kavkazda Rossiya o'zining mavqeini to'liq yo'qotib bo'ldi. Ukraina bilan urushyapti. Boltiq bo'yidan chiqib ketgan va shuning uchun ham yagona postsovet hududidagi mustaqil davlatlar hamjamiyati 5 ta respublika bo'ladigan bo'lsa, mana bu davlatlar bilan Rossiyaning munosabati qisman ziddiyatli, lekin umuman olganda boshqalarga nisbatan ancha ijobiy. Va shuning uchun hamki o'sha janubdan tahdid bu formula orqali Rossiya o'zining mavqeini, o'zining pozitsiyasini mustahkamlashni har doim ko'zlagan, buni hech qachon yashirmagan. Endi mana hozir Shoyguning bunday urg'u berishi Markaziy Osiyo ustidan ba'zi bir Rossiyaning loyihalari bor, mana shu loyihalarni kuchaytirishga ehtiyojlik taqozo qilyapti. Mana shu paytgacha O'zbekistonni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga da'vat qilar edi. Maqsad Rossiya iqtisodiy nazoratni qo'lga kiritish niyatida edi O'zbekiston ustidan ham. Lekin zarurat darajasi o'zgardi. Ya'ni shu paytgacha bu iqtisodiy imperializm bo'ladigan bo'lsa, ana endi Rossiya o'zining yashovchanligi uchun sanksiyalarni aylanib o'tishi kerak. Oldingi davrda O'zbekistonni o'sha Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shish ma'lum bir prestij, ma'lum bir manfaatlar bo'ladigan bo'lsa, endi ancha o'tkir bir zarurat. O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiradigan bo'lsa, Rossiyaning sanksiyalarni aylanib o'tish ehtimoli, ya'ni imkoniyati yanada kengayadi. Ya'ni zarurat darajasi oshdi. Xuddi shunday, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti
Naham Ukraina urushiga jalb qilish bo'yicha Rossiya urinyapti, lekin buni imkoniyatini topa olmayapti. Lekin qonunchilik mana may oyida o'zgardi. Vidushiy gospodarstvo degan tushuncha kiritildi. Ya'ni KHSTdagi rahnamo davlat degan tushuncha kiritildi va bu albatta Rossiya nazarda tutilyapti. Va Rossiyaning bu yerdagi roli oshirilgandan keyin qolgan davlatlar Rossiyaning armiyasiga o'sha tinchlikparvar operatsiyalar va boshqalarda qo'shilishga majbur bo'lish darajasi oshayapti. Lekin yaxshi, Qozog'iston baribir o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotidan mandat olib, keyingina o'sha tinchlikparvar operatsiyalarga kiramiz degan bir shartni qo'ydi. Bunga erishdi, muvaffaq bo'ldi, ya'ni bu shartni o'tkazilishiga. Endi Shoyguning aytganlari Markaziy Osiyo atrofidagi geosiyosiy kurash, geosiyosiy bir o'yinning, geosiyosiy raqobatning bir ifodasi xolos. Aytganlik bu doimiy retorika. Afg'onistonning ichkarisida demak IShID tashkiloti haqiqatda shaxslar uchun, jamiyat uchun tahdid darajasi yo'qolgani yo'q. Lekin u tashqi dunyoga aytaylik Amudaryodan kechib o'tib, O'zbekiston yoki Turkmaniston yoki Tojikiston respublikalari uchun jiddiy tahdid shakllantiruvchi kuchga, qudratga, omilga aylangani yo'q va aylana olmaydi. Bunga Taliban imkoniyat bermaydi. Ya'ni buni tahdid darajasiga baho berish kerak. Haqiqatda bu radikal guruh, haqiqatda xavfli guruh. Lekin uning nechta odami bor va unga qaysi davlatlar yordam beryapti va qanchalik bu agar aytaylik o'sha jangarlik xuruji qiladigan bo'lsa, Markaziy Osiyo davlatlaridagi vaziyatni izdan chiqaradi degan savol bor. Va o'ylaymanki, ekspertlar bir ovozdan javob beradi. Ular birinchidan qo'shni davlatlarga hujum qila olmaydi va agar mavodo hujum qilganda ham qaqshatqich zarbaga uchraydi. Chunki unda katta salohiyat, unda katta kuch mavjud emas. Ya'ni IShID omili bu ko'proq axborot maydonidagi, geomafkuraviy maydondagi bir ramz. Lekin u real qudrat, real kuch emas mening nazarimda. Chunki unday bo'lishiga Talibonni o'zi ham imkon bermaydi albatta. Mana keyingi davrda, mana hozirgi davrda Rossiyada qo'shimcha resurs mavjud emaski, Qirg'izistonda yoki Tojikistonda Rossiya o'zining harbiy kontingenti, harbiy bazasini, u yerdagi o'sha diviziyasini sifat yoki son jihatdan kuchaytira olsa, unday imkoniyatga ega emas, chunki Ukraina urushi Rossiyani ham, Ukrainani ham juda ham kuchli xavflantirdi. Endi Sergey Shoygu mintaqani ma'lum bir geosiyosiy tonusda, geosiyosiy nazoratda ishlab turish uchun mana shunday bayonotlar beradi, berib kelgan. Va o'ylaymanki, Rossiyaning ma'lum bir loyihalari bo'lishi mumkin. Ya'ni Rossiya baribir katta davlat. Aytaylik, O'zbekistonga yoki Tojikistonga, demak, ma'lum bir bosimlar qilish uchun u bu guruhlarni, u bu omillarni ishlatib, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga yoki Rossiyaning o'sha xavfsizlik loyihalariga tortish maqsadi bo'lishi mumkin. Bu har doim Rossiyadan bu narsani kutish mumkin, har doim. Lekin umuman olganda, Rossiya Ukraina urushi fonida juda ham jiddiy xavfsizlandi. Juda ham kuchli xavfsizlandi. Unga Qirg'iziston ham, Tojikiston ham bemalol bir necha marta rahbariyati yo'q deb javob bera olish holatiga keldi. Shoyguning bayonoti endi mana shu Rossiyaning ishtirokini, Rossiyaning ma'naviy bir mintaqadagi ishtirokini qo'llab-quvvatlash maqsadida va ma'lum bir loyihalarni ko'zlab aytilgan xolos, lekin u bir kuchli bir geosiyosiy o'zgarishlarga asos bo'ladi deb o'ylamayman.